Ha, общий ni o'lchang. Любой joyga, misol, man qarorni ham sizga borsa ko'rsataman, o'sha 50 gektarni ham, bunisini ham bundan xavotirlanmang. Agar buni ham agar hisobga olish kerak, 50, buni ham 50 bor, chunki bu 231 bundan tashqari emas. Avval 50, bu 50 ustiga 181 ni qo'shgan 231. Yashang, otangizga rahmat. Qaror shunday chiqqan. Yo'q, men bu съёмка qilib, men balki borishim kerak. Bormasam oxirigacha borishim kerak. Men chunki shunga kirishganman. Ha. Bo'ldi, tamom. O'shani o'lchaylik. Aka, o'lchasinlar bak. Ketdik. Mana shu yerdan boshlab o'lchanadi. O'lchasinlar. Ey, toshdan. Beri ochiq gaplashaveringlar, unaqa yashirincha gap so'z bo'lmasin. Yo'q, ochiqcha, biz nimaga chaqirganmiz sizni?